Juda ko'pchilik menga yozishadi, "Oybek aka, ideya bor. Soqol ishlardan ideya bor" dedi. Xo'p, gapiring nima ideya desam, yo CTO marketing bo'ladi, yo bitta boshqa ideya bo'ladi. Bilasizlarmi, biznes kurslarida o'qigandan keyin ideya men oldin biznes qilishga ideya yo'q edi dedim. Hozirgi nazar bilan qarashni boshlagandan keyin любой biznes ideya ekan. Любой biznes ideya. Birinchi bo'lib, agar sizga biznes qilishga mablag' yetmayotgan bo'lsa, birinchi bo'lib o'sha mana bu fikringizni o'zgartiring. Fikringizni kitob o'qish bilan o'rganib o'zgartiring yoki nima deydi? Mana pul bor, ideya yo'q. Elbek, kitob o'qishni boshlang, lekin pulingizni ushlab turing. Pulingizni sarf qilmang. Bitta narsa bilasizmi, gap bor. 5000 dollar pul bo'lganda biznes qilib tashardim, o'qilardim, o'qilardim dedi-yu. Keyin o'rtada 3-4 yil o'tadi, qo'lida 5000 dollar pul bo'ladi-yu. Nima ish qilishni bilmayapman-da shu. Bilan pul bora nima ish qilishni bilmayapman dedi. Ya'ni puliz bo'lganda ushlab turib, mana ideyali javohiram chiqdi. Ya'ni puliz ushlab turib harakat qilinglarki, puliz prosta shuncha ushlab turib ko'proq bozorda aylaninglar. Bozorda o'rganinglar, chetga chiqinglar, tashqariga chiqinglar, boshqa shaharga boringlar. Tomosha qiling ko'proq. Qachon uyda o'tirib YouTube ko'rsangiz ideya chiqmaydi, sizga aytib beray. Ideya ko'chada yurganingizda chiqadi. Yo'qi boy odamlar shuna qiladiki, ular pul bor, biznes ketyapti, soqa kelyapti, passiv daromadlar bor. Ular shunchaki kirib bozorda yurishadi, avtobusda yurishadi, Damas'da yurishadi. Nima uchun yurishadi desiz, ular prosta ideya oqtaradi. Prosta shunchaki odamlarning orasida haligi dehqon bozoriga oddigina aytishadi-ku, boy ekan yomon ekan, o'zi pul milliardu, lekin oddigina kiyinib oladi deyishadi. O'sha oddigina kiyinib olib, oddiy odamga o'xshab olib, hattoki qadim zamonda shohlar ham shu ishlarni qilgan. Ya'ni shohlar davlatini yaxshilash maqsadida ular oddiy kiyim kiyib olishadi. Oddiy kiyim kiyib olib, sekin xalqni chekirib, bozordan ag'da-mag'da tomosha qilib, prosta shunchaki aylanib yurishadi. O'sha yerdan odamlarning orasida yurib, odamlarning muammosini aniqlab turib, mana shu muammoning yechimini topsa, o'sha biznes to'g'risi.